Larimizga цепь ga kiygani asal narsa kerak, pishiq bo'lsin deganlarga mana bulardan bitta olib berasiz, bo'ldi, akami puli cho'ntagida qoladi. 5 yil, 10 yil maza qilib kiyaveradi. Oldilari momiq, yenglari kashmir, har xil цвет lari bor, замок lik, qorasi deysizmi, ivory deysizmi, молочный deysizmi, har xil modelda bor. Mana modellarimizni ham bitta ko'rib qo'yinglar, mana toshlariga ahamiyat beringlar. Hech narsa bo'lmaydi. Kashmir. Buni ham ivorysi bor, бордовый si bor, qorasi bor. Bag'da unaqa modellarimizdan juda ham serob. Цепь ga agar kiygani kerak bo'lsa, bemalol kiygani kerak bo'lsa, bitta olib qo'yib, materiali катушка bo'lib ketsa yo yomon cho'zilib ketsa, unaqa holatdagi emas. Kashmir eng kamida 5 yil kiyasiz. Olgan pulingiz уже xizmatini o'tab, nariyog'iga chiqib ketadi. Murojaat qilaverasizlar, pastda telefon raqamlarini qoldiramiz. Telegram gruppamiz bor. Telegram gruppamizda rasm, videolarni joylab boramiz. Bemalol xarid qilsanglar bo'laveradi. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.